magistratura ve ondan keyingi ta'lim uchun topshirayotgan talabgorlar soni ko'payganligi sababli xorijiy tillarni o'rganish ommalashtirish agentligi tomonidan Cambridge Assessment English Linguistics testlari viloyatlar kesimida Toshkent shahrida tashkillashtirilib bormoqda. Bu testlar asosan Cambridge Assessment English Linguistics umumiy qoidalar asosida tashkillashtirilmoqda. Bu qoidalarni rasmiy xat asosida agentlik tomonidan viloyatlar kesimida va Toshkent shahrida har bir oliy ta'lim muassasalariga talabgorlarga tanish bo'lishi maqsadida chiqarilgan. Umumiy qoidalarga hammasiga amal qilgan holda oliy ta'lim muassasalari rasmiy xat bilan agentlikka murojaat qilgandan so'ng ularga test jarayonlari tashkillashtirib berilmoqda. Umumiy qoidalar asosan testlar shaffof tarzda o'tish maqsadida qilinmoqda. Bu umumiy qoidalar Cambridge Assessment English tomonidan ishlab chiqilgan va bu qat'iy tarzda o'tkaziladi. Misol uchun viloyatlar kesimida Buxoro viloyatida o'tkazildi, Andijonda, xo'p, Navoiyda, Nukusda, Jizzaxda qaysiki oliy ta'lim muassasasi LinguaSkill umumiy qoidalariga asoslangan holda joylarni tashkillashtirib berilsa, agentlik tomonidan u yerda testlar o'tkazilib kelmoqda. Men Tojibek Murod Mahmudovich, Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutida o'qituvchi ishlayman. Menga doktoranturaga o'qishga kirish uchun shu yerga hujjat topshirdim. Juda bugungi jarayonlarda testlarda qatnashib, shaffofligi, adolatni olib borishligi, savollarni tushganda ham sizning darajangizdagi savollar o'zi almashib kelaverar ekan. O'shalar ham menga juda yoqdi. Так как сейчас требование времени иметь сертификат и знать иностранные языки, я связалась с агентством популяризации изучения иностранных языков. Атмосфера была очень уютной, так скажем, даже очень тихой. Вопросы были приемлемые. Особо не было проблем при ответе на них, а также было дано время, которое соответствовало именно нашему уровню.